Darajada qilay bo'lmaydi. Aka, to'g'risida turma, to'g'ringizda shundoq. Ko'rmayapman aka, sizni qatnashdan ko'rmayapman umuman. Aka, o'yin qilyapsizmi? To'g'ringizda mana shu urib qo'ygan joyingizda turibman man. Yo, men urgan joyim Mahmud bilan ko'rmayapman sizlarni. Aka, atilab qilyapsiz. Endi urgan joyiga kelib tez. Aka, mana manman, mana. O'yin qilyapsizmi siz men bilan? Nimaga o'yin qilaman? Siz Mamitga chaqirmagansiz, Mamitga chaqirgansiz mashinani, bilasizmi? Mahmudga chaqirganman. Men bilan asab qasab qilmang ukam. Aka, siz Mamitga chaqirmagansiz. Yana bir marta aytyapman, man sizga kiring Yandexni ko'rsatib beraman. Siz unaqa o'yin qilmang, aka, Mamitdan o'tib qo'ysa bo'ladi shundoq. O'tmayman men. Urgan joyim Mahmud bo'ladi. Bu yerga kelishing kerak. Ya yo'lni yuziga urib qo'ygansiz. Ishonchli shu to'xtaman, bo'lmasa Mamitga kirib qo'ygan bo'lardim man. Yo, sen kelishing kerak edi shu yerga. Siz men bilan o'yin qilyapsiz? Men o'yin qilayotganim yo'q, sen o'yin qilyapsan. Men urgan joyim kelmayapsan sen. Nima deyapsiz aka siz? Men kameraga olyapman hozir lekin hamma narsani. E, nimaga olsang ham men urgan joyim Mahmud bo'ladi. Sen Mahmudga kelishing kerak, tushundingmi? Voy, siz Mamitga chaqirgansiz. Yana bir marta aytyapman. Короче, borib sen bo'lmading. Bir so'm bermayman ham, ustingdan жалоба bosib yuboraman. Tushundingmi? Voy, unaqa bo'lmang. E, короче, bor yo'qol ko'zim ko'rinma. E, bu yoqqa keling, man sizdan gaplashyapman. Yo'qol ko'zim ko'rinma. Bu yoqqa gaplashyapman man sizlar bilan. Терпила.